qirq ikki edi buni qirqinchi razmerga tortdim oltmishga yaqinlashib qolgan sharobini rahmonberdiyev yangi buyurtma ustida ishlamoqda bir juft oyoq kiyimni ikki kunda tikadi hozirda o'ndan ortiq buyurtmasi bor doimiy xaridorlari oyoq kiyim tiktirgani avvaldan navbatga turishgan ish yo'q demasdan shunday obunselar ilgarigidey abun sexlari ochsa bo'ladi yangi yangi yaxshi yaxshi tufllarni tiksa bo'ladi ellarimizga yaxshi ki, bo'ladi kitaylarnikini kiymaydi mana kitaylarniki tez kunda tushib qoladi bizda anday bo'lmaydi bizda safatli l tikoamz sharobin aka to'rt mavsumga mos oyoq kiyim tika oladi zamonga xos ravishda modadan ortda qolmaslikka harakat qiladi uning uchun eng asosiysi sifatdir zarur narsalarni o'zbekiston rossiya va bishkekdan olib keladi bozordagi tovarga qaraganda bu kishining qilgan эмгеги аябай жакшы да мисалы үчүн масикаляш тиктирсең деле аябай сапаттуу анан жакшы анан арзан тигип берет а базардан алсак тез эле эмеси жок эле тез эле эметип калат да мисалы үчүн эки ай же үч айга жетпей эле кийебиз бир эменичи а шарабдин акеден алсак биз мисалы үчүн мен бир жылдан ашык эки жылга чейин кием да бир бут кийимди балама кроссовка заказ кылганы шарабдин ака бут кийимдерди аябай сапаттуу тигет кожалары да аябай сапаттуу подошвалары да аябай сапаттуу ичине жүн койдуруп тиктирсең да болот мындай натуральный мехтерди коюп тигет qaалаganday qilib qaалlagaн размерде qilib жакshынакай qilib tigiп беrеt yosh bolalardan boshlab ayollar erkaklar va hatto imkoniyati cheklanganlar uchun ham poyabzal tikadi bu ishda unga yordamchi yo'q barchasini o'zi qo'lda tikib ulguradi bu ish bilan shug'ullana boshlanganiga qirq bir yil bo'ldi рчн балдарга дагы жасайм o'zi манан bu зимнийс натуральный мехо bo'lgan